Bilasizmi, bizga SMM xizmat ko'rsatamiz, keling subyektiv ijtimoiy sahifalarni yuritib beramiz degan takliflar bilan direktga juda ham ko'p yozishadi. Lekin ba'zilarini o'zini Instagram sahifasiga o'tib qarasangiz, SMM xidi ham kelmaydi. O'rgatayotgan odamning o'zini backgroundi bormi? O'zi qaysi keyslarni qoyillatib qo'ygan? U keyslar haqiqatan u odamga tegishlimi? Bu sohada qancha tajribasi bor? Shu talablarga javob bera oladigan kamsonlik kurslardan birini siz Space Academy'da topishingiz mumkin. Aziz Umar Aliyev va shaxsan o'zlardan marketing va SMM saboqlarini olmoqchi bo'lsangiz, Space Academy'dagi do'stlarimizga murojaat qilishingiz mumkin. Oylik to'lov 670 ming so'mdan boshlanadi. Zamonaviy va dolzarb kasbni sifatli va ishonchli joyda o'rganish uchun, menimcha juda ham qulay narx. Shoshiling!